Maktab yonidan uyim bo'lsin deganlar uchun inang size hovli joy chiqdi. Tushundingizmi? Bu shu yerdan 23 metr. 23-25 metr. Bu yerda xohlas ikki eshik ham shu hovli joyniki. Bunda xohlasangiz bu yerdan do'kon aytasiz, avval do'kon aytib qo'ygan ekanlar. Bunda maktab. Shu yerda maktab, aryan tarafında bog'cha. Shu yerdagi bolalar hammasi shu yerga kelib, shu yerdan avval vejaxon ekanlar. Bu yerni do'kon aytib qo'ygan ekanlar. Bir shu yerimiz sotiladi. 650 kvadrat. Pul ham arzon. Ya'ni shu yerimiz shuni dam olish yeri aytib qo'ygan ekanlar. O'zlari o'tirib dam oladigan yer aytib qo'ygan ekanlar. Bu yerimiz shunday bir koridording bo'lib yer qolgan. Aynasi 50 tarafa qaragan. Qarang. Bu yan tarafimizda кухня, ya'ni кухня, bu yan tarafimizda санузел. Bu yanimiz ya'ni санузел. Yani hamma sharoitlari bor. Unitazi, umaliki, kir mashina, boshqa hamma narsasi bor. Aristonlar qo'yilgan. Кухонный mebellari qo'yilgan. Gaz yo'q, lekin issiq sovuq suvdan muammo yo'q. Bu yanimiz bog'. Yani katta bog'i bor. Ko'rib turganlaringizdek shunday katta bog'i bor. Bu yan tarafimizda tovuqxona shuni vaziyat qo'ygan ekanlar. Bu yan tarafimizda esa летний hojatxonasi ham bor. Shu yer maydon, umumiy yer maydoni 650 kvadrat. Manzilni aytib o'tadigan bo'lsam, manzil Xiva tumani Chinobodda ekan. Birinchi maktab yonida. Ya'ni o'zingizni biznesingizni qilsangiz ham bo'ladi. Xohlasangiz, agar siz quruvchi bo'lsangiz, bu yerni ikki tashlab, bemalol 3-4 dona kottej tashlasangiz bo'ladi. Bu yerimizda yana bir xonasi, pech joyi ham bor. Uyingizda ko'rib turgan hamma narsa qoladi, ya'ni бытовой texnikalar hammasi qoladi ekan. Konditsionermi, boshqa narsa hammasi qoladi. Dokumentlar hamma narsasi tayyor. To'g'ri adizga o'tadi notariusda. Xullas, bu binomiz 650 kvadrat, naqd pulina keladigan bo'lsak, 55 ming dollar deb turibdilar. Kelishindan yeri bor albatta. Kamera наблюдения lar ham bor. Hamma narsasi tayyor. Ya'ni do'kon ochsangiz arqayin uyingizda o'tirasiz. Shu описание dagi, kommentariyadagi telefon nomerlariga telefon qiling, bizlarga aloqaga chiqing. Qanday savollaringiz bo'lsa, savollaringizga javob olasiz. Keyingi videolarda ko'rishganda, ko'rishguncha.